Kızım. Assalomu alaykum adajon. Va alaykum assalom. Kel qizaloq. Senga savollarim bor. Tayyorman adajon. Barakalloh. Diqqat qil. Robbing kim? Robbim Alloh. Dining qaysi? Dinim Islom. Payg'ambaring kim? Payg'ambarim Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Kitobing qaysi? Kitobim Qur'oni Karim. Tilaging nima? Tilagim iymon. Qiblang qaysi? Qiblam Ka'batulloh. Millating qaysi? Ibrohim Halilulloh millatidanman. Kimning mazhabidansan? Imom Azam Abu Hanifa mazhabi. Do'stlaring kim? Do'stlarim chahor yorlar. Ular kimlar? Abu Bakr Siddiq, Hazrati Umar, Hazrati Usmon, Hazrati Alidir. Qachondan beri musulmonsan? Al-Misoqdan beri. Al-Misoq nima? Alloh taolo ruhimizni yaratib, ulardan va'da olgan kun. E'tiqoding qaysi? Ahli sunna va jamoa e'tiqodi. Kimni yaxshi ko'rasan? Alloh taoloni. Undan keyinchi? Payg'ambarimiz Muhammad alayhi salomni. Undan keyinchi? Ota-onamni. Undan keyinchi? Barcha mu'minlarni. Seni kim yaratgan? Alloh taolo. Nima uchun yaratgan? O'ziga ibodat qilish uchun. Ibodat degani nima? Ibodat Allohning aytganlarini qilish. Iymon kalimasini aytchi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Ma'nosi nima? Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad alayhi salom uning elchisidir. Barakalloh. Do'stim, men ushbu savol-javobni sizlarga ham ilindim. Yod olish esingizdan chiqmasin. Sizlar ham musulmon do'stu birodarlaringiz, oilangiz, farzandlaringiz bilan buni baham ko'ring.